Atiga 277 ming so'mdan boshlab 1 550 ming so'mgacha bo'lgan ajoyib islomiy to'plamlarimizni siz azizlarga tavsiya etamiz. Yumshoqqina joy namozi, arabcha hamda kirillcha Qur'oni Karim, mushkambar, obizamzam suv, elektronika hamda toshli tasbihlarimiz, Ka'batulloh shaklidagi kattalar hamda yosh bolalar uchun to'plamlar. Baxmal materialli qutilarimizda hamda koja materialli qutilarimizda xuddi shunaqangi islomiy sovg'alarimiz mavjud. Tak qismida Jannatim onam degan doimgidek jon namozlari ham bor. Shu va shunga o'xshash islomiy sovg'alarimizni O'zbekistonning barcha hududiga yetkazib berish uchun quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali murojaat qiling. Dastlabki xizmatimiz mutlaqo bepul. Hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari, sizlarga Tashkent Motors'dan do'stlar juda ham katta partiya kelgan. Ko'rayotgan bo'lsangiz do'stlar, Jack M3 bu biznesmen akalarimizga xususiy bog'chingiz bormi? Hammasi kerak edi. Xohlasangiz kattarog'i do'stlar, Jack M4, bu yerda Jack M3 ni oppog'i bor. Bratishka, men Jack M3 dan M4 dan oldim. Pul toparlardan kerak deganlarga do'stlar, vadavoz desangiz vadavoz bor do'stlar. Kran desangiz kran bor do'stlar. Yo'q bratishka, elektromobil mingim kelyapti desangiz do'stlar, BYD'ni hamma turdan bor do'stlar. Song Plus'dan tortib Audi'gacha bor, hamma-hammasi bor. Va bizda do'stlar 25 tonnali, 30 tonnali do'stlar tentli, tensiz gruzovoylarimiz ham bor. Nima qilish kerak do'stlar? Ekrandagi nomerlarga murojaat qilish kerak. Mahmudjon kanalidan oldim desangiz, xudo xolosa chotga qilib yetkazib beramiz. Aytgan hamma mashinam do'stlar nalichida bor. Albatta murojaat qilinglar. Do'stlar, Cobalt so'ragan birodarlarimizga 2020-yil yilingizdan sizlarga Cobalt rangi oppoq ko'rishlar mumkin. Pozitsiya 2 bu. Pozitsiya mexanika. Aha. Eshikda petnosi bor. Eshikda do'stlar petnosi bor. Ikkinchi paysi mexanika. Qolgan joy top-toza elektrovkasi ham yo'q. Probegi qancha bor aka buni? Nomimizda 74 ming probeg. 74 ming yurgan do'stlar mashina. Avtomashina o'zlarim nomida, muammosi yo'q, ko'rishlar mumkin holatlarini. Mana sizlarga benzin aka-ni. Xudo xolasa texnik holat ideal aka. Kamchiligi yo'q do'stlar, o'ta go'zal ideal holatda. Mana sizlarga salonlarimiz ko'rinishlari, orqa tomonlarining ko'rinishi, patologlarimiz ham holatlari bemalol murojaat qila olasizlar. Hamda bu tomondan ham ko'rinishlari, chok qismlari. Gap so'z yo'q, telefon qila olasizlar. Puli qancha buni aka? 13200 deyapmiz, kelishamiz. 13200 dollar do'stlar, kamini qilib kelishtirib beramiz. 12500 dollarga berilmadi, sal qo'shilsa beriladi. Aka, variantga? Ajdaniya bo'lsa, gaplashamiz do'stlar, 5-4 ming yetmay qolgan joyga gaplashamiz, murojaat qilasiz. Buni yili nechi? Mashina keyingisi? Bu nechi ming sotildi aka? 15700ga. Yili nechi edi buni? 23.2 euro. 15700ga 23.2 euro gazi bor. Yo'q. Yo'qmi? Diskasiz. Diskasiz. Bo'laveradi. Avtomatmi bu? Avtomat. Avtomat. Probegichi probegi? 00. 00. Gap yo'q. Zo'r. Do'stlar, bosinglar gazini. Trekker so'ragan birodarlarimizga do'stlar, ana sizlarga qop qorasidan yili nechi buni? 2019-yil. 2019-yil. 73 ming yurgan do'stlar, qop qorasidan. Kraskasi top toza, balonlarimiz kumqo do'stlar, 18 razmer. Xo'p, avtomashina, benzina bu ham. Salonlarimiz ham ana sizlarga ko'rinishlari holati. Texnik holatda kamchilik yo'q. Ideal. Do'g'lasa do'stlar, texnik holatda kamchiliklar yo'q, ideal 5-10 kun minib ko'radi, yoqsa oladi. Orqalariga mana chiroyli qilib tonirovka qilib qo'ygan do'stlarim. Avtomashinani mana sizlarga oldi tomonlaridan ham bir qator ko'rsatib qo'yaman aka. Buni narxi qancha aka? 18200dan tushib beramiz. 18200 dollar do'stlar kam bor. Oldi orqani ochmadim do'stlar. Yeli yangi mashina, ham yo'q, ideal holatda kamchilik yo'q ekan demoqda. Bu ham ajdani yo'llari bor. Bir oy yo'q, bu yo'q yerlar bor. Bankchi bank aka? Yo'q, bank. Barterchi. Barterga bor. Barterga bor. Narxini qancha dedingiz buni? 18200 kami bor. Bozor qancha qildi? 7200 mashina qo'shilib berdi. Telefon nomeringiz? 94-212-98-98. Radnoylar murojaat qilasizlar, bemalol telefon qilib olib ketaverasizlar. Xohlasizlar trekker bor akalar, xohlasizlar u yerda Cobalt bor. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Bossizlar laklar degansizlar. Do'stlar, sizlarga ikkinchi kanalimga o'tib obuna bo'lishingizni tavsiya qilaman. Sababi Mahmudjon kanalida qo'yib uspet qilmayotgan
این منه ده کانلار دو ماشنه سنه اکینچ کنالم دو دوستان زور بازار دیگن کنال ده گروشیر ممکن ابیزتین اکینچ کنالم که اوتیلور دولار یوتیوب کنال زور بازار اوش بو کروب درگن ویدیویلارنی کمینتر از گست که کسین قالدرب قیمن کک یازو اوستو که باسیلر تور کرب بولن اولی من که دوستان خورمتم بلند سلر دیم خورمتلر مینو چون بلند بر برمز قول لب قطلا برسک جدو هم زور بولار دوستان کنال گه عبادت تو اتب آبونه بویله رحمت و ازدار یتات قیلر دوستان نکسیه اوچ 2018 پولنی نوارات قب قرازدن بومیر دن بیم Kraskas qana qaka buni? 1 Kraskas chi? Kraskas turli eshik kapotida bor. To'tta eshik kapotida bor do'stlar, asvijit qilingan. Aha. Kaltak yo'q, bitta ham. Kaltak yo'q do'stlar, bitta ham bemol qop qorasidan. Tanirovga ruxsati bormi-ki? Yo'q. Yurgani chi yurgan? Yurgani 95 ming yurgan do'stlar, tanirovkani o'zlar eplab olasizlar, ruxsatini olsalar olasizlar, bo'lmasa yuraverasizlar do'stlar. Salonlarimiz 7 da Polik, CD'lar ko'rapsizlar, koja. Magnitofon, torpeda, audio sistemalar, polni monitor do'stlar, deflektorlarini ham ko'ryapsizlar, koja sidiniya, patolog holatlari. Murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketaveramiz, texnik holatda umuman kamchiligi yo'q ekan demoqda. Ana sizlarga bu tomondan ham holatlari, ko'rinishlari. Do'stlar, xudo xolasa, telefon qilinglar, chiroyli qilib beramiz demoqda. Qimmat kolonka pul, balmasi bormi? Gazi? Gazi yo'q. Gazi yo'q do'stlar, benzinda. Nech pul buning narxi? 11500 dolar do'stlar, kamini qilib beramiz. Variantki? Variantki 5000-6000 puli borga. 5000-6000 puli borga 1 yilgacha. 5000-6000 puli borga do'stlar, 1 yilgacha gaplashamiz. Bu ham do'stlar 50% puli borga beriladi. Yonidagi Gentra'ni ham ko'rsatdim, u ham do'stlar 50% puli borga beriladi. Nomerlar do'stlar yozilgan, hozirga aytilgan nomer bilan bir xil do'stlar, bemalol murojaat qilasiz. Barterch. Barter ham bor, hamma bor. Hamma yo'q bor, bank ham bor, qilib beraverasiz. Bo'laveradi aka, bozoringiz bersin. Bo'ldimi aka? Gentra ishqibozlarga, bratuxolar, sizlarga arzonidan ko'rsatyapman. Boy aka, narxi qanaqa edi buni? 15000 aka narxi. Narxi 15000 2020. Variant barter bormidi? Bor. Bor, variantga necha pulga berasiz buni? 7-8000 puli borga. 7000 8000 puli borga, do'stlar, Gentra sizlarga variantga necha oyga aka? 1 yilga dor beraveramiz, kelishamiz, radnoylar. Ketdik mana, kraskasi qanaqa aka buni? Kraskasi toza. Kraska top toza. Riktovka eshigida riktovka bor. Eshiklarda do'stlar, eshigida riktovka bor. Tanirovga ruxsatchi. 2 oy qolgan shekilli. 2 oy qolgan do'stlar, 7 da Polik, Sideniya barlari bor, Android monitor, avtomat korobka, salonlarimiz ana sizlarga ko'rinishi. Probegi qancha dedingiz aka? 138000 yurgan. Texnik holatda kamchilik yo'q. Texnik holatda xudo xolasa kamchiliklari yo'q do'stlar. Zo'r. Shumkami? Shumka do'stlar, avtomashina ana sizlarga. Gazi propanmi? Yo'q, gazni ishlatib qo'ygan. Gazini do'stlar ishlatishgan. Xullas benzinda mashina ana sizlarga ko'rinishi holati. Naqdga necha pul dedingiz aka? 15500 kami bor. Variantga 7000 8000 puli borga. Bemalol do'stlar murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketasizlar. Bozor qancha qildi buni? Bozor so'ldi, 14.5, 14 do'stlar har xil qildi, berilmadi telefon qilorasi. Tanirovga ruxsati bor, muammo emas. Bemalol murojaat qilib, dokumentda yurishtirishi ham yo'q ekan, javob demoqda. Telefon nomeringiz? 95lik. 131 131 5700. 5700. Radnoylar murojaat qilamiz, olib ketaverasizlar. Qop qora Gentra do'stlar, so'raganlarga akalar yili 2019. 3-chi paysa 4-chi pokoleniya gazi bor, amerikanka, Octra, Chevol, Polik, Roll, 98 pund, navorot hamma yo'g'i bor. Xullas do'stlar, mashinani olgandan keyin hech narsa qilmaysizlar, hamma yo'q. Octra stop, amerikanka fara, pulk, mulk, mejgar, bejgar hamma yo'g'i bor ekan deyapti. Bemalol murojaat qilasiz. Kraskachi bor ekan. Kraska bitta sapachogida bor, petnosi. Gazlari ham do'stlar 4-chi pokoleniya, kraska bitta sapachogida bor, petnosi. Balonlarimizni ko'ryapsizlar holatini. Mejgar pultlari aytib o'tilgandek, signal chekollarimiz bor, rullari ham do'stlar ko'ryapsizlar, monitorlarigacha bor, ichki salon, koja sideniya, patolog, lup holatlari. Bemalol murojaat qilib olib ketaverasizlar. Tomonlarini ana do'stlar ko'rinishi holati. Texnik holatda umuman kamchilik yo'q. Dokumentlar joy-joyida. Dokumentlar do'stlar, akamiz o'zining nomida ekan, xudo xolasa ukajonim behijolat demoqda. Murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Narxi qancha buni? Buni 15 mingdan o'tib beramiz. 15 ming dollar do'stlar, kamini qilib beramiz.
Buni ham shartlari bir xil. To'lka naqdga. Ajdaniya bor. Barter bor do'stlar. To'lka naqdga ajdaniyaga gaplashsak bo'ladi. Bank qilib bera olmaymiz men sizga. Shuning uchun sharoitga qarab do'stlar ish qilaverasiz. Telefon nomeringiz hozirga kim? 98. Hozirgi do'stlar nomer obezatelni qoldiramiz. Like bosib qo'yishdan chiqmasin, akalarga jo'natib qo'yinglar. Hop, radnoylar, qisqasi mana, yetta men ham ko'radim, yana bitta tayyor banki bor. Yugur-yugur qilmaysiz, bosh og'risiz, bemalol to'lab yurishga. Kakras birinchi oy ham to'lab qo'yilgan do'stlar, 36 million bankda puli bor ekan, 25-yil 2-iyungacha. Buni oldingi qismdan ham ko'rsatganman, xuddi shunaqa edi o'rtoqlar. Buni yilingachaki 2009-yil ishlab chiqarilgan, mana birkalari, motorlari 1.6 gazlari bor. Kraska qanaqa shib? 15-20%. 15%, 20% kraskasi bor. Aha, yurgani chi yurgan? Yurgan 420 7000 yurgan do'stlar. Motor 1.6 motor. Avtomashina bez gidravlika, простой salon bo'lsa kerak. Balonlarimiz ham mana. Aka, texnik holatda gap yo'q-a? Oladi, xudo xolasa minadi. Lux salon, 7 depoli, klinonim qilingan, sidena chexol, magnitofon bar, salonlar mana padaloglarimizni ham ko'ryapsizlar holatini. Behijolat akalarim, telefon qilaverasizlar. Xo'p, avtomashina bu tomonlardan ham chiqib tushish joylari, holatlari mana do'stlar, ko'rinishi. Kamchiliklar yo'q. Aka, bankini o'zimiz olaman desa, sizlar qanaqa dokument berasizlar? Простой доверенность keyin. Oddiy доверенность. Oddiy доверенность o'rtoqlar, uzvoginglarcha. Yo'tadi bor. Bo'ldi, aka, necha pul bu bankini o'zingiz olaman desa? 27 da o'tmayman. 2700 dollar kami bor. Ikkining atrofida bitami? Yo'q, tepasida. Do'stlar, bemalol murojaat qilib, aloqaga chiqib, olib ketaveramiz. Bankini uzib olishga. Screenshot qilib olsanglar, sekin yaqinlashtirib hammasini do'stlar ko'rib olsalar bo'ladi. Hozir gapirsam 10 ming to'p ketadi. Olif to'lovim. Kim madamim to'g'iz? Ketyapman uyga. Nomeringiz aka? 88. 88. 505. 7171. 505 7171. 2700 dollar kami bor. Nexia 2. Barter bormi bunga? Tikosi bo'lsa 2700 dik. Tekoylar bo'lsa ham 2700 do'stlar, mabodo matizlar bo'lsa ham berib turib, bankini uzib olish akalarimiz bilan dogovor qo'yaverasiz. Простой доверенность. Hozir nomerga telefon qo'yinglar akalar. Likeni bosinglar. 2014-yil ishlab chiqarilgan. Kraskasi qanaqa? Betnosi bor. Yurganichi? 100 ming yurgan, 2014 Sons gibrid motor, konditsionerlari bor akalar. Petno rixtovka ham yo'qmi aka? Rixtovkasi bor, petnosi bor. Motor xadavoy, korobka qanaqa? Minikori bor. Qayerda petno bor? Kapot uchi bilan kirlovchi uchida. Kapot uchi bilan kirlovchi uchida petnosi bor. Uslitr yechilmaganmi? Uslitrlar yechilmagan. Konditsionerlar ishlaydi. Ishlayaptikan? Ishlaydi. Yurgani 100 ming. Dokumentiga javob. Bolaka, orqani ham bosib qo'ying. Natarsa pul sanashga gaplashaveramiz, muammo emas. Salonlarimiz, lux salonlar ham mana do'stlar, mo'tadil holatda. Xullas, telefon qilaverasizlar, orqa tomonlar ukam deganlarga. Orqa tomondan ko'rinishi, temir gazlari bor akalar. Pollari, zapas balon, dam kirat kuluch, pollari mana holati. Buni 8.5 8500 kam bor. Variantki? Yo'q. Barterchi? Yo'q, barter bo'lmaydi, bank beramiz. Barter bo'lmaydi, bank beramiz. Nomeringiz? 99 li 783 0891. Bozor qancha qildi buni? Berishyapti. Radnoylar, murojaat qilib aloqaga chiqib, olib ketamiz, telefon qilaverasizlar. Klasslarni bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar akalar. Kapot uchida petnosi bor, moldingni pastida to'rburcha petnosi bor. 2010-yil ishlab chiqarilgan, sizlarga Nexia 2 radnoylar. Yurgani qancha buni? 202 ming yurgan. Motor hadavoylari joy-joydami? 1.6 lux bez konditsioner. Ovozi bor deysizmi? Ovozi bor deysizmi hozir? Chol polib, pul hamma yerda yer ekan minishga. Javob, yoqpoq yemayapti mashina. Xudo xolasa tinar ekan. Dokument ham sraz bitta. Dokument ham notaris nomi. Dokument ham do'stlar notarisi shunday nomiga o'tiveradi. Gazlari bor, 1.6 motor, patronatlari ko'ryapsizlar, holatlari ko'rinishi. Bemalol murojaat qilasizlar akalar. Narxini qancha deyapmiz boy aka? 6500 dollar akalar kami bor. Variantga berasizmi? Barterchi. Do'stlar, variant emas, to'lka naqdga. Barter ham bo'lmaydi. Ko'ryapsizlar choklari, o'ng tomondan ko'rinishi, holati, muammosi yo'q do'stlar.
Ooo, pulu qancha aka buni? 6500 dolar dostlar. Ozgina kam bor, murojaat qilaverasizlar. Bozor qildimi buni? Yo'q. Endi hozir. Telefon nomeringiz? 99li 902 900. Radnoylar murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Bu kimda? Bu egasi chiqib o'tiribdi. Tak, xo'shpayam aka buni reklamaga. Hop. 2014 dostlar, yana bitta 14 dan sizlarga 1.6 motor GSV Svetta dostlar. Balonlarımız ham 14 razmerda. Kraskasi qanaqa aka buni? Do'stlar, kraskasi ham asvijit bo'lgan avtomashina. Mana sizlarga holatlari bemalol telefon qilaverasizlar. Bo'l aka, motor hadavoy, korobka. Motor hadavoy zo'r aka, motor 243 ming yurgan. Yurish-turishlari yaxshi aka. Dokumentlari joy-joyda, 243 ming yurgan do'stlar. O'zlari nomida dehqonchilik mejgar potlargacha bor ekan. Tonirovkalar qilingan do'stlar, Linonom, Polik, Sijenia bar, magnitofon, ichki salon, orqa tomonlari, mana sizlarga holatlar. Bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz do'stlar. Telefon qilaverasizlar va bu tomonlarni mana sizlarga ko'rinishlari, holati telefon qilinglar. Orqa tomon ukam deganlarga orqa tomonlarini ham ko'rinishlari, temir gazlari bor. Pollarni ham ko'rsataman sizlarga. Mana holat. Narx qancha aka buni? 6000 dollar kamini qilib beramiz. Variantga berasizmi? 3000 puli bor ekan. Necha oyga berasiz 3000 puli bor ekan? 3 oyga 3000 puli borga. Oyga necha puldan primerni? 6000 ga berib olamiz ekan. 3000 bersa 3000 3 oyda qilib beramiz. Ha, bo'ldi, tushunarli. Telefon nomeringiz? 88 210 37 37. Bo'ldi. Do'stlar, oyga 1000 dollar 1000 dollar qilib bemalol uzorchilar bo'ladi. 3 oy ukam deyapti. 3000 pul bersa 6000 ga berib o'ramiz. Murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketasizlar radnoylar. Bemalol telefon qilaverasizlar akalar. 2006 do'stlar, 1.6 Lux konditsioner. Bes konditsioner bu, be nima deydi? Lux emas, konditsioneri bor do'stlar. Salonlari mana. Yurgani qancha edi buni? 150. Kraska toza. Mana shu yerda do'stlar, kraskasi bor, 156 ming yurgan. Avtomashina 14 razmer balon, motorlarimiz 1.6, panoramiklari ham mana sizlarga ko'rinishi, holatlari do'stlar. Gazlari bor, mashinani mana ko'rinishi, holati. Motor hadavoy, korobka. Javob. Yurish-turishiga aka, xudo xolasa javob. Bemalol ko'rib olib ketaverasizlar. Bu eshikda qandiroqda bor kraska? 15 yil. Mana shu eshik do'stlar, polni ekan kraska. Va bu tomon holatlarini ham ko'ringlar, patologlarimiz ham ko'rinishlari holatlar do'stlar. Choklari, temir gazlari bor akalar. Poluch ukam deganlarga pollari ham. Mana holati, bu tomondan ham ko'rinishi, choklari. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqib olib kelamiz do'stlar. Xo'p, pulichi? 8300 variantga berasizmi? Yo'q, naqd pulga, bankga beraveramiz. 8300 akalar kami bor, naqd pulga, bankini ham bemalol gaplasak bo'ladi, murojaat qilasizlar. Telefon nomeringiz? Telefon nomeri 93lik 004 004 7311 7311. 16'sidan anchadan beri ko'rsatmadim do'stlar. Tex pasport ham 16 mish qildi. Tex pasport ham 16 do'stlar. O'zi ham 16. 1.6 konditsioneri bor do'stlar. Endi bu ichini luks qilaman desangiz do'stlar, 100 dollarga luks qilib bersak kerak-a? 700 ming so'mga do'stlar, polni to'rilishigini luks qilib beradi, muammosi yo'q. Esi cho'q, telefon qilib aloqaga chiqib olib ketaveramiz. Mana shu luks pulini ham bir narsa qilib akani aldab o'tib bersangiz bo'ladi aka. Mana dushi, yuringlar.